assalomu alaykum aziz muxlislar siz amerika ovozi kanalida xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz bugun o'ttizinchi mart payshanba studiyada men odil ro'zaliyev rossiya federal xavfsizlik xizmati aqshning wall street journal gazetasining rossiyadagi muxbiri evan Geshkovichni Washington foydasiga josuslikda ayblab hibsga oldi gazeta jurnalistga qarshi davolarning asossiz ekanini bildirmoqda Geshkovichning hibsga olinishi ketidan ukrainada urush boshlanganidan beri sovuqlashgan aqsh rossiya aloqalarining yanada yomonlashishi kutilmoqda fsb jurnalistga qarshi jinoiy ish ochilganini ma'lum qildi. gerishkovich aqsh ko'rsatmasiga ge ko'ra harbiy korxonaga taalluqli maxfiy ma'lumotlar to'plash bilan shug'ullanganini ta'kidladi o'ttiz bir yashar muxbir yekaterinburg shahrida qo'lga olingan rossiya tashqi ishlar vazirligi so'zlovchisi mariya zaxarovaning aytishicha gerishkovichning yekaterinburgdagi ge faoliyati jurnalistikaga daxlsiz bo'lgan kremlga ko'ra muxbir jinoyat ustida ushlangan российских потому что они предоставили соответствующию информацию rossiya bir yil oldin ukrainaga qo'shin tortganidan beri qo'shma shtatlar ukraina uchun harbiy va gumanitar maqsadlarda taxminan 113 milliard dollar ajratdi bu aqsh hukumatı tarixida eng yirik yordam paketi Kongressdagi tinglovda hisobot bergan tergovchilarning aytishicha ajratilayotgan pul qattiq nazorat qilinmoqda va belgilangan maqsadlarda sarflanyapti ukraina rahbarining iltijolari javobsiz qolmayapti bizda hozir urush va bizga pul kerak aqsh ukrainaga berayotgan milliardlab dollar pul rossiya bosqiniga qarshi urushni moliyalamoqda ko'p qonunchilar bu harakatni qo'llab quvvatlayapti just... biz bu ishga yolg'iz ukraina va uning fuqarolarini o'ylab qo'l urayotganimiz yo'q biz dunyo bo'ylab demokratiyalar uchun putin kabi zolim avtokratlarga qarshi bosh ko'targan erkin xalq uchun kurashyapmiz dedi demokrat qonunchi gregoriy miks biroq ayrimlar ukrainaga berilayotgan pul qanday sarflanayotganini tekshirmoqchi 100% foiz audit tarafdoriman mutlaq shaffoflik bo'lsin sarflangan har bir dollar qayerga ketganini bilishimiz kerak deydi respublikachi vakil kori mils o'tgan yili vakillar palatasining spikeri kevin McCarthy aqsh ukrainaga cheksiz yordam bermaydi deb aytgan edi sarfiyatlarni tekshirish uchun hukumat tayinlagan 3 tergovchining qonunchilarga aytishicha shu kungacha pulning noqonuniy o'zlashtirilganiga birorta dalil yo'q amerikalik soliq to'lovchilar shuni bilsinki biz ukrainaga ishonamiz ammo pul qayerga ketayotganini tekshiramiz ham yordamning maqsadga muvofiq ishlatilishidan ukraina xalqi ham manfaatdor aks holda amerikaning ko'ngli sovishini yaxshi tushunadigan o'qimishli xalqi bu deydi respublikachi qonunchi jo wilson biroq ayrim respublikachilar ko'p amerikaliklar iqtisodiy jihatdan qiynalayotgan bir paytda aqsh ukraina hukumatiga davlat xizmatchilar lari uchun maosh va nafaqalarni to'lab berayotganidan norozi parij yoki boshqa joylarda do'konma do'kon yuradigan ukrainalik amaldorlar qiynalib qolgan ko'rinadi deydi yana bir kongressman waren devidson <laughs> tergovchilarning aytishicha xarajatlar tasdiqlanganidan so'nggina pul qoplanmoqda ukrainaga ajratilayotgan barcha yordam bir tergovchi nazoratida bo'lishni taklif qiluvchi qonun loyihasi bir necha kun oldin aqsh senatida o'tmadi let's create nazoratchi bitta bo'lsin ikkita emas uchtamas <laughs> yigirmatamas ukrainaga berilayotgan har bir sentni bir kishi nazorat qilib kongress va amerika xalqiga ularning peshona terisi bilan topilayotgan pullari qanday sarflanayotgani haqida hisobot bersin deydi respublikachi senator josh holi ukraina uchun yordamning yangi paketi bo'yicha muhokamalar paytida bu masala yana ko'tarilishi kutilmoqda kongressni g'oyalar bozori deb atasak bo'ladi munozaraning bo'lgani yaxshi ammo nazarimda ukraina xalqi bizning yordamimizga muhtoj deydi respublikachi kongressmen Kris smit 29 mart kuni aqsh hukumatı ukrainaga yangi xavfsizlik paketidan iborat 400 million dollarlik yordam va'da qildi inson huquqlari bilan shug'ullanuvchi xalqaro amnistiya tashkilotining yillik hisobotida bildirishicha ukrainada rossiya bosqiniga global munosabat dunyo bo'ylab inson huquqlarining ommaviy ravishda buzilishiga javob qanday bo'lishi kerakligini ko'rsatdi ammo deyiladi hujjatda g'arb dunyodagi boshqa inqirozlarga ko'z yummoqda The... bmt bosh assambleyasida rossiya bosqinini qoralovchi rezolyutsiya qabul qilinganini ko'rdik xalqaro jinoiy sud urush jinoyatlari bo'yicha tergov boshladi g'arb mamlakatlari chegaralarini ukrainalik qochqinlarga ochib berdi bu choralar inson huquqlarining ommaviy ravishda buzilishiga qanday javob berish kerakligini ko'rsatdi deydi tashkilot vakili filip lyuter rossiya ukrainada vahshiyliklar sodir etayotganini tinch aholini nishonga olayotganini inkor etmoqda xalqaro amnistiyaning seshanba kuni chop etilgan yillik hisobotida shuningdek rossiyani qoralayotgan ko'p mamlakatlar ikki yuzlamachilikda boshqa davlatlarda inson huquqlari poymol etilayotganiga ko'z yumayotganlikda ayblanadi Is... ukraina xalqiga yordam berish burchimiz ammo falastin eritreya miyanma xalqlariga yordam berish ham 2023 yilda bunday bo'lmadi dedi guruh rahbari anes kalamar hisobotda efiopiya g'arbidagi Tigray mintaqasida qurolli to'qnashuvda 100 minglab odam o'lgani qayd etiladi g'arbiy sohilda 2022 yil falastinliklar uchun so'nggi 10 yilda eng qonli davr bo'ldi kamida 151 odam jumladan o'nlab bolalar isroil askarlari o'qidan o'ldi isroil terrorchilar nishonga olinganini terror hujumlarida 23 fuqarosi nobud bo'lganini davo qiladi tashkilot hisobotida myanmada ozchilikdagi karen va karenni xalqlariga qarshi davom etayotgan zulm buning natijasida yuzlab odamning o'lgani taxminan bir yuz ellik ming kishining uyini tashlab qochgani tilga olinadi eronda esa hukumatga qarshi namoyishlar paytida xavfsizlik kuchlari olomonni o'qqa tutib yuzlab erkak ayol va bolaning nobud bo'lgani qayd etiladi xalqaro amnistiya xitoy hukumatini uyg'urlarga qarshi zulmini qoralagan mamlakatlar ovozini do'q po'pisa bilan o'chirishga harakat qilayotganini ham ta'kidlaydi joriy yilda inson huquqlarining umumbashariy deklaratsiyasi qabul qilinganining yetmish besh yilligi nishonlanadi xalqaro amnistiya mana shu sana munosabati bilan ikki ming yigirma uchinchi yil inson huquqlarini himoya qilishda burilish nuqtasi bo'lishi kerakligini urg'ulaydi aqshning kentuki shtatida armiyaga qarashli ikkita harbiy vertolyot mashg'ulot paytida havoda to'qnashishi oqibatida 9 harbiy nobud bo'lgan kentuki gubernatori endi beshirga ko'ra harbiylar fort Campbell bazasida joylashgan 101 yuz havo desant diviziyasida xizmat qilgan halokatga uchragan black Hawk vertolyotlari aqshning xorijdagi harbiy amaliyotlari paytida faol qo'llangan fojia sabablari tergov qilinyapti azizlar shu bilan xalqaro hayot dasturining navbatdagi soni o'z nihoyasiga yetdi sizlar bilan ertaga ko'rishguncha xayrlashib qolaman omon bo'ling